Assalomu alaykum. Oldingi darsimizda tugmalar bilan ishlashni o'rganishni boshladik. Bugungi darsimizda Alloh xolosa oldingi darsimizni oxiriga yetkazib qo'yamiz. Hozir mana oddiy tugma bor, ikonkali tugma bor, ikonkali tugmamga mana ikkita yangi fayllarni tayinlab qo'yganman. Control over iconini ham qo'yib qo'yganman. Mana mishka ustiga borganda boshqa ikonkaga o'zgaradi. Ikkala tugmani ham oynaga qo'shib qo'yganman, tugmalar degan sarlavhali oynaga. Endi bugungi darsimizda Xudo xohlasa shu ikkala tugmani bosgan vaqtda, ikkala tugmani ustiga kelib enter yoki kichqonchani bosgan vaqtda kursorni olib turib, qanaqadir ish harakatni bajartirishimiz kerak, shunga kod yozib chiqishimiz kerak. Uning uchun birinchi navbatda men bitta alohida klassga kod yozib olishim kerak, u private bo'lsin. Klas bo'lsin. Hodisa tutuvchi deb nomli. Hodisa tutuvchi degan klas ham implement qiladi. Action listener degan interfeysni implement qiladi. Bu degani action listener degan interfeysda ichidagi metodi bor, o'sha metodni override qiladi degani. Bu override qilish shart implement deb yozdimmi action listener implement action listener degandan keyin action listener bo'ldi deydi. Men implement qilasan, lekin va'da bersang kerak meni hamma o'zimdagi bor metodlarimni implement qilishga, override qilishga deb ruxsat beradi. Endi men public deb o'sha override qilish uchun void action performer degan bitta metodi bor, uni bitta ichida action event parametri bor. Action event to'g'ri o'zini ichiga hodisa bo'lsin. Endi shu bilan mana bitta hozir chiqib turgan, qizarib turgan error yo'qoldi. Nima qilay? J option pane deb turib bitta show message dialog chiqarib qo'ysam, shuni o'zi ham yetarli bo'lsa kerak. Null deyman, bu centerga ekranni markazga chiqarib yuboradi xabarni. Keyin string deymanda shuni pastga qatordan yozsak-da bo'lmasa ekranga solmay qolish mumkin-da. String nuqta format deb turib birinchi procent s ga bosildi. Procent s string string nas hodisa get action command. Shu bilan mana hozir tutuvchi klassga kodni yozib oldim. Kodim tugadi. Endi undan keyin ikonkali tugmalarni bosgan vaqtda shu hodisa bajarilsin. Uni qanday yozaman? Birinchi hozir tutuvchi klassdan men obyekt olishim kerak. Tutuvchi deb obyektimni nomli barobar new hozir tutuvchi deyman. Mana obyekt tanlab oldim, obyekt yozib oldim. Endi undan keyin birinchi oddiy tugmaga set action oddiy tugmaga set add action set emas add action listener qilamiz. Action listener tutuvchi. Endi ikonkali tugmaga ham add action listener deb turib, yana tutuvchi qilib qo'yamiz. Ikkalasi ham action listener qo'shildi, ikkalasi ham tutuvchi klass tutuvchi obyektdan olib tugmaga add action listener qo'shib qo'ydim. Endi qiladigan ishim bu yozgan oynami ekranga chiqarib berish qoldi xolos. Mana asosiy klassga o'tib, asosiy klass ichida birinchi jframe import qilishim kerak, to'g'rimi? Java X Swing jframe. Jframe import qilganimdan keyin asosiy oynada men obyekt olishim mumkin. Asosiy oynadan obyekt olaman. Undan keyin asosiy oynani burchagidagi close deb bosganda
o'yinni bekilish uchun operatorlardan bu o'yindan anaqalar yo'qolib ketish uchun set default close operation deb turib jframe exit on close deb yozib qo'yishim kerak. Undan keyin o'yinga men o'lchamlarni beray. Set size degan metodni ishga solish orqali misol uchun 320 ga 100 beray. Endi undan keyin o'yinni qaysi koordinatiga chiqarishdi belgilab aytib beray. Set location deb turib misol uchun 300 ga 250 desam qayerga chiqar ekan. O'tiroqqa chiqsa kerak. Endi o'yinni set visible metod qilib qo'ysam o'ynab ko'raman. Agar hozir kodda xato qilmagan bo'lsam ishga tushish kerak mana ko'rinmoqda. Tugmalar degan o'ynam bor mana. Tugmalar degan o'ynam oddiy tugmasi bor, ikonkali tugmasi bor. Ikonkali tugmasining ustiga sichqonchani kursori bo'lgan vaqtda mana boshqa ikonkaga almashyapti. Endi men buni ustiga chertsam, ikonkali tugmaga bosildi degan yozuv chiqib beryapti mana. Oddiy tugmaga bossam, oddiy tugmaga bosildi deydi. Ikonkali tugmaga bossam, ikonkali tugmaga bosildi deyapti. Xullas mana tugmalar bilan ishlashni ham o'rganib oldik. Tugmalar bilan ishlab, ularga actionlar tayinlashni ham bilib oldik mana. Tugmaga chertgan vaqtda biror bir ishni bajartirishni ham o'rganib oldik. Endi dars tushunarli bo'ldi shekilligi, lekin har ehtimolga qarshi mavzuni tushunmay qolgan bo'lsalarda yana bir qator boshdan boshlab tushuntirib o'tishdi. O'zimga lozim deb topdim. Endi birinchisi mana boshda flow layoutni import qildik. Bundan maqsad komponentlarda tartibini nazorat qilish. Birinchi oddiy tugmani qo'ydi, uni o'ng tomoniga ikonkali tugmani qo'ydi. Shu tartibda flow layout nazorat qiladi. Agar mana o'ng tomonga joy etmay qolsa, pastiga qo'yib qo'yapti mana. O'ng tomonga joy etsa, yana o'ng tomoniga o'tib olaveryapti. Shu narsalarda flow layout nazorat qilyapti. Flow layoutni import qilganimizdan keyin mana bu yerda 16-chi qatorda flow layoutni mana bu qatorda ishlatganmiz mana. Set layout, new flow layout. Set layout u aslida jframe'da anaqasi edi mana. Jframe metodi bu. Undan keyin action event, action listenerlarni import qildim. Bular mana pastroqda ishlatdik mana. Action listener interface'ni implement qildik. Uning ichida action event degan hodisani ishga soldik. Undan keyin jframe'da import qildim. Jframe bu oynam yo'q bo'lar agar jframe'da men import qilmasam. Extends jframe deyolmayman men. Undan keyin jbuttonni import qildim. Iconda image iconda keyin joption pane. Joption pane bu menga ekranga message dialog chiqarib berish uchun kerak. Mana bu message dialogda mana bu bosganimdan keyingi mana bu messajda mana bu oynachani shu J option pane yordamida chiqaryapman. Image icon bilan iconda mana bu ikonkani ishlatish uchun foydalanyapman ikkalasidan. Undan keyin J button va ikkalasi ham J button mana. Oddiy tugma ham ikonkali tugma ham ikkalasi ham J button. Endi klassim bor, asosiy o'ynaydigan klassim jframe dan nasl olyapti bu. Bu degani jframe'da har qanaqangi xususiyatlarni o'ziga olib olyapti degani. Keyin undan tashqari jframe'da hamma xususiyatlarni o'ziga olib olgandan keyin qo'shyapti ham unga. Ikkita jbutton degan o'zgaruvchi qo'shib qo'yapti o'ziga asosiy oynada. Asosiy oynada hozir jframe'da hamma xususiyatlari ham bor, metodlari ham bor. Undan tashqari uni asosiy oynani o'zining ikkita jbuttoni bor. Oddiy tugma, ikonkali tugma. Endi o'zini bitta konstruktori ham bor. Demak, bu konstruktor default konstruktor. Masalan, chunki mana men maytda keyin asosiy o'ynalib turib qolsa ochib bekitib qo'ysam, mana shu konstruktor ishga tushadi. Mana shu yerdan boshlab bajarilishni o'zidan o'zi boshlab ketaveradi. Birinchi nima qilar ekan? Birinchi super tugmalar deyapti. Super tugmalar deyish orqali mana bu yerga tugmalar degan yozuvni chiqaryapmiz mana o'ynamiz tepa qismiga. Super tugmalar deb yozish orqali. Undan keyin set layoutni aytdim 16-chi qatorda hozir oddiy tugmadan obyekt olyapman. Obyekt olayotgan vaqtimda jbutton klassini ham o'zini bitta string parametrli konstruktori bor ekan. Buni string parametriga nimani yozsam, qanaqangi qiymat bersam, shu bergan qiymatimni jbuttonni sarlavhasiga qo'yib bergan mana. Oddiy tugma deb yozib qo'ydim. Add oddiy tugma deb yozish orqali bu oddiy tugmani endi
formaga mana bu oynaga qo'shdim. Agar men shu 19-qatorni yozmasam, bu battanim yaralgan bo'lishiga qaramasdan oynada ko'rinmaydi u. Edit qilib qo'ymasam. Endi undan keyin ikkita ikonim bor mana PNG fayllar bilan APNG bilan BPNG. Bularni mana maytda o'tgan darsda ko'rsatib beraman. Mana men ikkita olib kelib qo'yganman. Va ikkita olib kelib qo'yish uchun men mana uni propertiesini ko'rib, mana yoki bo'lmasam shikka-mishkani chertib, bir marta chertib olib, alt bilan enterni bossam, qayerdaligini aytib bergan. Qayerdaligini control c ni bosib kopyalab o'tib olib, keyin uni win r da bosib, vpn ni chiqarib olgandan keyin, bekka kirib control v ni bosib, xuddi shu papkani mana bekka qo'ydim. Undan keyin ok deb bosib, shu papkaga borib olganman men. Bu papkaga borib, apn paniga bilan b panigini ikkala faylni shu papkaga tashab qo'yganman. Tashab qo'yganimdan keyin oldingi darsda aytib qo'yish esimdan chiqib qoldi. Bu srsn ustiga kelib turib, bir marta f5 ni ham bosib yuborishim kerak. Agar men f5 ni bosib olmaydigan bo'lsam, bu olib kelib qo'ygan paniga fayllarim baribir ko'rinmaydi. f5 ni bosishim kerak yoki bo'lmasam, sichqonchani o'ng tomonini bosib, uni refresh tanlab qo'yishim kerak bir marta. Bo'lsa shu olib kelib qo'ygan ikkala paniga fayllarimiz ko'rinmay turaveradi. Xo'sh, bahonada buni ham aytib qo'ydim, o'tgan darsda aytib qo'yish esimdan chiqib qolgan narsani. Endi ikonkali tugmalarda ikonkalarni yaratib oldim. A ikonka, B ikonkani yaratib olgandan keyin ikonkali tugma yaratyapman. Ikonkali tugmadan obyekt olib, ikonkali tugmani obyektga aylantirib qo'yibman. Mayda faqat o'zgaruvchi edi xolos bu. Obyektga aylantirdim, ikonkali bo'lib qoldi. Ikonkali bo'lish kerak edi bu yerda. Ikonkali tugma bo'ldi. Ikonkasi A ekan mana. Demak, J buttonda yana bitta konstruktor bor ekan. Birinchi konstruktor ichiga faqat parametr string tipli parametr olar ekan, string parametr olar ekan. Ikkinchi yana boshqa konstruktor ham bor ekan. Bu string parametrli ham olar ekan, ikkita parametr bor ekan. Birinchisi string, ikkinchisi icon ekan mana, ikonka ekan. Bu bo'ldi. Endi bu ikonkali tugmani ustiga mishga borgan vaqtda mana bunday borganda mana boshqa ikonkaga o'zgaryapti, to'g'rimi mana? Borganda ikonka boshqaga o'zgarib qolyapti. Bu bpng fayl aslida bu mana sarg'ayib turgan. Bpng fayl. Bu shuni mana set rollover icon b deb qo'yish orqali bpng faylda mana aytdi, bu o'zi bpng fayli tayinlanganda bu mana. Bpng faylda j buttonga ikonka sifatida qo'yib qo'yibman. Endi ikonkali tugmani ham add deyish orqali oynaga qo'shdim. O'zim ishlatayotgan oynaga qo'shdim. Bo'lmasa oynaga qo'shilmasdi. Undan keyin xolisa tutuvchi deb boshlab yubordim maktabda, lekin bu xolisa tutuvchi degan klassim bor aslida. Pastda shuning uchun maktabga xolisa tutuvchi deyapman. Xolisa tutuvchi klassni klassni ichida ochyapman, e'tibor bergan bo'lsanglar. Mana bu klassni ichi, to'g'ri? Mana. Mana kecha klassni ichi hisoblanadi. Klassdan tashqariga chiqmagan holda ochyapman. Chunki men ikonkali tugmamni buni ichiga ochsam, mana klassni ichiga ochsam, klassni ichidagi o'zgaruvchilarda, metodlarda bemalol ishlatishim mumkin bo'ladi men. Mana klassni ichiga ochayotgan klassim ichida. Shuning uchun ham shu ishni qildim. Endi mana klassdan obyekt oldim. Obyekt olib turib onday tugmaga ham add action listener tutuvchi deyish orqali, ikonkali tugmaga ham add action listener tutuvchi deyish orqali ikkala tugmaga ham ish harakat qiladigan bitta holatga kelgizdim. Bu qanaqa harakat qiladi? Bu hodisa tutuvchiga boradi mana. Borib turib, avtomatik mana action performer degan klass metodni ishga soladi. Bu metod nima qilar ekan? J option pane show message direct deyish orqali message dialog chiqarib beradi, muloqot oynasi chiqarib beradi. Uni muloqot xabari chiqarib beradi. Undan keyin uni ikkita parametri bor ekan. Bu metodni birinchisiga null deb qo'ysam, ekranda markaziga chiqar ekan, koordinatalar ko'rsatish uchun ekan birinchisi. Ikkinchisi qanaqa yozuv chiqarmoqchi bo'lsam, shu yozuvni qo'yishim kerak ikkinchi parametrga. Bu string format deb turib,
Present is ye bosildi. Present is o'zidan keyingi berilayotgan string tipli qiymat topki beradi. Hodisa get action command deyish orqali action commandni olyapmiz. Undan keyin video darslariga keldim. Mana chunki video darslari degan klassimiz main degan metodi bor. Shuning uchun shu yerga kelib turib asosiy kodni yozyapman. Ya'ni asosiy oynadan obyekt olib, uni Crest tugmachaga bosganda chiqib ketadigan holatga keltiraman. Mana 5-chi qatordagi kodni yozish orqali. Undan keyin o'lchamini beryapman 320 ga 100 deb. Undan keyin qaysi koordinatga o'rnatishni ko'rsatyapman 300 ga 250 koordinatga mana mash etgan mana. Undan keyin set visible'ni true deb qo'yish orqali bu oynani ekranga chiqarib ko'rinadigan holatga keltiryapman mana. Endi hozir ikkalasiga ham bossam, ikkalasi ham tugmalar ishlaydi. Bosganimda ham ishlaydigan bitta tugmalar bilan ishlaydigan kodga dastur yozishni tugatdik. Umid qilamanki, darsim sizlarga tushunarli bo'ldi. Tushunarli bo'lmasa bir necha bor takror ko'rish natijasida tushunib olasizlar degan umiddaman. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.